Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Uni ko'rganimda birdan qotishim, nega aytmadilar? Men sevsam, o'zimni yo'qotishim, nega aytmadilar? Foydasiz endi o'zgani topishim, nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Bu sevgini oxiri dard bilan tugashini gar bilsaydim avval, bunchalar bu mavzuda shosh qilmasdim balki, tavakkal. Endi aqldan ozgan majruh kabi telba bo'lib qoldim sal pal. Endi bu muammoga chora bormikan? Kimdir qilolarmikan hal? Yuzlanaman o'ylarga, nega sendan kechish bunchalar qiyin? Yuzlanaman dardlarga, chorasizlik sindirmoqda kun sayin. Yuzlanaman kimlarga, qanday ishonay qilmishgandan keyin? Men azobda qoldim qanchalar, lek senga bo'laman bir tiyin. Alamda, nafratda uyg'onish naqadar yomon, bilmaysan. Sevgingsiz, mehringsiz yuragim sinmoqda oson, bilmaysan. Yoshlanib, zorlanib ko'zlar yo'llaringda hamon, bilmaysan. Nega kelmaysan, nega sevmaysan? Nega, aytgin, meni tanlamaysan? Qanday, ayt, shunchalar bag'ring tosh yaralgani, yuraksiz? Qanday, ayt, shunchalar bo'lganimni yo senga keraksiz? Ne qilay, sog'indim, yashirmayman, men xuddi yo'qsiz. Qanday, ayt, yuribsan, go'yo baxtlisan naqadar mensiz? Nega aytmadilar sevgida baxt qolmaganini aslo? Nega aytmadilar o'rnini bosolmas dunyolar hatto? Nega aytmadilar tinch yurganga sevgi ekan jazo? Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? O'zing olganing bilan uzoq, lek qalbing bo'lmasa ekan yiroq. Terib qo'yasan raqaming, kuch topmaysan qilishga qo'ng'iroq. Unutgandek o'zing tutasan, lek afsus, yolg'iz qolganida biroq. Butun kun yig'gan yoshlaring chiqarasan tunda o'chganda chiroq. Kimdir seni erkalamoqda, sezaman, balki bag'ridadirsan hozir. Nega hamma xursand atrofimda, nega faqat bir menga og'ir? Go'yo atay qancha chidarkan deb meni sinayotgandek taqdir. Nega men bilan bo'lolmading? So'rasang, jon berardim axir. Baxtlimisan endi meni hayotingdan qilganingdan so'ng nari? Bilasanmi nima qilmoqda alam uzoqlashasan intilgan sari? Meni vodimda xuddi hammasi kechagina bo'lgandek bari. Endi butun umrimga bag'ishlab bo'lmoq baxtsizlik minbari. Sendan kecholmadim, kechishga qilmadim harakat. Bilasanmi, barcha karalar sog'inish bilan yakunlanar faqat. Mayli, taqdirim shu ekan, endi sevilish menga begona holat. Mayli, taqdir, sinovlaring ber yana, meni odamdek qilma shafqat. Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Nega aytmadilar? Nega aytmadilar?